Aleyküm aziz okuçum. Aynen tilge bo'lgan e'tibori, ehtiromi ila bobomiz Hazreti Alisher Navoiy söz mülkining sultoni deya sharaflandi. Zero shunday ekan biz ham izdos sifatida 6-sinflarda ona tili darslarini davom ettiramiz. Aziz o'quvchilar, darsimizning mavzusi gapning maqsadga ko'ra turlari. Darsimizning maqsadi qiziqarli matn o'qiymiz. Matndagi gaplarning maqsadga ko'ra turlarini aniqlaymiz. Tinish belgilarini to'g'ri qo'yishni o'rganamiz. Matn mazmunidan anglashlayotgan ma'noni tahlil qilamiz. Hayot bilan bog'lash borasida fikr yuritamiz. Aziz bolajonlar, gaplarni diqqat bilan o'qing. Ulardagi mazmunni tushunishga harakat qiling. Tinish belgilariga qarab shu ohangni ifoda etishga harakat qiling. 54 yildan buyon shu sayyorada yashayman. Demak, bu gapimiz darak gap. Darak gaplar tugagandan so'ng nuqta qo'yiladi. Nima ekan u? Pashshami? Arimi? Bu gapimiz esa so'roq gap. So'roq gaplar tugagandan so'ng so'roq belgisi qo'yiladi. Yer oddiy sayyoralardan emas. Bu gapimiz undoq gap. Undo gaplar tugagandan so'ng undo belgisi qo'yiladi. Aziz bolajonlar, quyi sinfda olingan bilimlaringizga tayanib, savollarga javob bering. Gapning maqsadga ko'ra qanday turlari mavjud? Darak gap deb nimaga aytiladi? Misollar yordamida ayting. So'roq gap haqida nimalarni bilasiz? Ular qanday hosil bo'ladi? Undoq gap bilan buyruq gaplarning farqini misollar yordamida izohlang. Gapning maqsadga ko'ra turlarini o'rganishda tinish belgilarining ahamiyati nimada? Agar siz bu savollarga javob topmasangiz ham qayg'urmang. Dars davomida siz bu savollarga javob olasiz. Matnni o'qing. Gaplarning maqsadga ko'ra turlarini aniqlang. Yasovullar to'rt tarafga ot qo'yib, malikani axtarib ketibdilar. Habibijon, nimaga yig'lab o'tiribsan? Endi qizingizni ularning qo'lidan urishib, qon to'kib olasiz. Boshqa chorasi yo'q. Bir kuni dumdaroz tozi ov qilgani qamishzorga kirib ketibdi. G'am yemang, begim. Biz ham lashkar topamiz. Ey, kim u qasr qusur qilayotgan? Otliq yigit sherigining piyoda yurganiga rahm qilib, unga otini beribdi. Aziz o'quvchilar, bu berilgan gaplarni mustaqil o'zingiz maqsadga ko'ra turlarini aniqlashga harakat qiling. Topshiriq. Inson va qumursqa o'rtasidagi suhbatga diqqat qiling. Qumursqa qanday timsol sifatida gavdalanmoqda? Savolning javobini izlagan holda matnni o'qing. Inson va qumursqa. Qumursqa aka, sen juda zo'rmisan? Debdi inson. Men zo'r,
Men zor, debdi qumursqa. Otangni 600 botmon bug'doyini 6 tog'dan oshirib yeganman. Pochchangning 100 botmon bug'doyini 7 tog'dan oshirib yeganman. Men zor, men zor, men zor. Qorning nima uchun katta? Deb so'rabdi u kishi. Jigarim zor, debdi qumursqa. Beling nima uchun ingichka? Deb so'raganda, mehnatim zor, deb javob beribdi qumursqa. Kallang nima uchun katta? Debdi u kishi. Davlatim zor, mehnatim zor, davlatim zor, men zor, debdi qumursqa. Aziz bolajonlar, matnimizdan kelib chiqqan holda topshiriqlarga diqqat qiling. Matndan olingan ushbu parchaning ma'nosini aniqlang. Sizningcha qumursqa nimadan zo'r? Davlatim zo'r, mehnatim zo'r, davlatim zo'r, men zo'r, debdi qumursqa. O'ylaymanki, o'quvchilar, qumursqa mehnati tufayli davlatli ekani va shuning uchun zo'rligini siz aniqlab oldingiz. Matndan gaplarning maqsadga ko'ra turiga mos kelgan misollarni keltiring. Qumursqa aka, sen juda zo'rmisan? Demak, bu so'roq gap. Davlatim zo'r. Bu gapimiz esa undoq gap. Otangning 600 botmon bug'doyini 6 tog'dan oshirib yeganman. Pochchangning 100 botmon bug'doyini 7 tog'dan oshirib yeganman. Demak, bu gapimiz esa barakalla bolajonlar, darak gap. Matn bilan ishlashni davom ettiramiz. Rasmni diqqat bilan tomosha qiling. Navbatdagi matn nima haqida bo'lishi mumkin? Hozir bu savolga javobni matnni o'qiganimizda bilib olamiz. Matnni diqqat bilan o'qing. Bu yerda yakka yolg'iz sargardon bo'lib qolganligimni o'ylab yig'ladim. Lekin ko'z yoshi bilan hech qachon baxtsizlikdan qutulib bo'lmasligini o'ylab yo'limda davom etishga va har nima qilib bo'lsa ham majaqlangan kemaga yetib olishga qaror berdim. Yechinib suvga tushib suzib ketdim. Qiyinchilikning eng og'iri endi keldi. Harchand harakat qilmay kemaga chiqa olmadim. U sayoz joyda turib qolganidan juda baland edi. Osilib chiqmoq uchun qo'lga ilinadigan hech narsa yo'q. Ancha vaqt kema atrofida suzib aylanib yurdim. Va birdan kema arqoniga ko'zim tushib qoldi. Arqon kemaning teshigidan chiqib osilib turar edi. Arqonning uchi suvdan ancha baland bo'lganidan uni zo'rg'a ushlab oldim. Men arqonga osilib kema nasosxonasi yonidagi matroslar uyiga chiqib oldim. Aziz bolajonlar, topshiriqqa diqqatingizni qarating.
topshiriq. Fikr nima haqida ekanligini tushunishga harakat qiling. Matnga qanday sarlavha qo'yish mumkin? O'ylab ko'ring. Voqeani muallif bayon qilyaptimi yoki qahramon? Matnda gapning maqsadga ko'ra turlaridan qaysi biri ko'p berilgan? Demak, matnda kema halokati haqidagi voqea hikoya qilinmoqda. Halokat, kemadagi sarguzasht, kema safari deb sarlavha qo'yishimiz mumkin ekan. Voqeani qahramon hikoya qilmoqda. Matnda darak gaplar ko'proq berilgan. Aziz bolajonlar, darsimizni davom ettiramiz. Topshiriqqa diqqat qiling. Rasmlarni tomosha qiling. Siz bilan o'rganadigan matn nima haqida bo'lishi mumkin? Matnni o'qing. Asosiy fikr berilgan o'rinni aniqlang. Dono javob. Istanbulga kelgan bir qishloq yigiti zargarlik do'koni oldida to'xtab, peshtaxtadagi taqinchoqlarni kuzatayotgandi. Do'kon egasi eshik ostonasiga borib, yigitga boshdan oyoq razm soldi-da, mensimagandek gap boshladi. Nima izlayapsiz, hamshahar? Hech narsa. Shunchaki do'koningizda nimalar sotilayotgani bilan qiziqdim. Do'kondor pichin qildi. Biz eshak kallasi sotamiz. Xudo barakasini bersin. Ishlaringiz yaxshi ketayotganga o'xshaydi. Do'kon egasi: Qayerdan bilding? Qarab tursam, kap katta do'konda siznikidan boshqa kalla qolmabdi. Shundan bildim, dedi yigit va do'kondan nari ketdi. Har qancha davlatmand bo'lmang, hurmat qilsangiz, hurmat ko'rishingizni unutmang. Matndagi oxirgi gapning maqsadga ko'ra turini aniqlang. Demak, oxirgi gapimiz buyruq gap edi. Buyruq, iltimos, maslahat ma'nolarini bildirgan maqol yoki ibratli hikmatlarni yozing. Yozgan gaplaringizni maqsadga ko'ra turlarini aniqlang. Namuna: 7 o'lchab 1 kes. Hunar o'rganing. Qashshoqlik ko'rmaysiz. Oz so'zla, ko'p ma'no ber. Xoyindan doimo o'zing olis tut. Dil bir dam istamas, nomini unut. Ko'r bo'lmasang, ko'rmaganga quloq solma. Isbot istab, taqlidchiga o'xshab qolma. Aziz bolajonlar, maqol va ibratli hikmatlarni davom ettirishni unutmang va yozgan gaplaringizni maqsadga ko'ra turlarini aniqlang. Diqqat qiling, berilgan gaplarni so'roq, his-hayajon va buyruq gaplarga aylantiring va zarur ohangda o'qing. Har ikki elat o'rtasida sulh tuzilib, do'stlik o'rnatilibdi. Bo'taloqni yana bir ko'rsaydi-ya. Bizning qishloqda ham
kanal qurildi. Oy esa uni kuzatib osmonda suzar edi. Demak, o'zgartirgan gaplarimizni tekshirib olamiz. Har ikki elat o'rtasida sulh tuzilib, do'stlik o'rnatilsin. Bu gapimiz buyruq gap. Botaloqni yana bir ko'rdingmi? Bu gapimiz esa so'roq gap. Bizning qishloqda ham kanal qurildi. Bu gapimiz hisqayajon gap. Berilgan darak gaplarni so'roq gaplarga aylantiring. Namuna. Kutubxonadan kitob oldim. Bu darak gapimizni so'roq gapga aylantiramiz. Nima uchun kutubxonadan kitob olding? Otam ishdan kech qaytdilar. Bu darak gapimizni ham so'roq gapga aylantiramiz. Otam ishdan kech qaytdilarmi? Barakalla bolajonlar. Sizlar ham darak gaplarni so'roq gaplarga to'g'ri aylantirdingiz degan umiddaman. So'z birikmasi va gap haqidagi bilimlarimizni yodga olamiz. Demak, diqqat qiling. Qiziqarli kitob. Kitobni o'qish. Demak, barakalla bolajonlar. Bular so'z birikmasi. So'z birikmalaridan endi gap hosil qilamiz. Kutubxonadan o'qish uchun qiziqarli kitobni oldim. Afarin bolajonlar. So'z birikmalaridan gap hosil qildik. Ikki so'zning bir-biriga tobe bog'lanishi bu so'z birikmasi. Gap esa tugallangan fikrni bildiradi. Qoidaga diqqat qiling. Ikki so'zning grammatik va ohang jihatidan tobe bo'lib bog'lanishi so'z birikmasi deyiladi. So'z birikmasi hokim, bosh va tobe ergash so'zdan tuziladi. So'roq hamma vaqt hokim, bosh so'zga qarab beriladi. So'roqqa javob bo'lgan so'z tobe ergash so'z hisoblanadi. Tobe ergash so'z hokim, bosh so'zga bog'lanadi. Rasmlarga diqqat qilgan holda matnni o'qing. Sarlavhasiga e'tibor bering. Boshqacha nomlash mumkinmi? Agar siz muallif bo'lganingizda matnni qanday davom ettirgan bo'lar edingiz? Damirning qulog'i yo'qmi? Damirning qulog'i yo'q deyishadi. Shu to'g'rimikina? O'zi 6-sinfda o'qiydigan kattakon yigitcha. O'qishda a'lochi. Nega endi qulog'i yo'q bo'lsin? Oysi kechqurun ovqat pishirayotganda, "Hoy, katta yigit, vodoprovoddan paqirchangda suv keltirib bergin," desa Damir. "Darsim bor," deb bahona qiladi-da o'yinga beriladi. Oysa ertalab choy qaynatayotganda, "Jon o'g'lim, magazindan non olib kelgin," desa Damir. "Maktabda navbatchiman," deydi-da choy ichmasdan ham ketaveradi. Oysa esa, "Hay, hay," deya achinib qoladi.
Qish kunlaridan birida Damir yaxmalak otish uchun kostyumda ko'chaga chiqdi. Oyisi: "Hoy bolam, paltochangni kiyib ol. Sovuq yeysan", degan edi. Damir quloq solmadi. Aziz bolajonlar, matnda qanday gaplar berilgan? O'qish boshqa, o'qish boshqa maqolani matnga qiyoslab ko'ring. Har bir kishi o'qishi mumkin. Hamma ham o'qavermaydi. Aziz bolajonlar, o'qigan matningiz yoki hikoyalaringizni o'qishga harakat qiling. Topshiriqlarni bajaring. She'rni ifodali o'qing. She'r qanday gaplardan tuzilgan? So'z birikmalarini ayting. Kattalarning so'zini yaxshi anglab o'qiymiz. Satrlarini diqqat bilan o'qing, ma'nosini izohlang. Bu biz bo'lamiz. So'rasangiz, siz kimsiz? Deymiz, baxtli o'g'il qiz. Biz biroz sho'x bo'lsak ham, yaxshi, a'lo o'qiymiz. Kattalarning so'zini yaxshi anglab o'qiymiz. Ko'p narsalar o'rganib, unga taqlid qilamiz. O'zi bilmas demanglar. O'zimiz ham bilamiz. Kattalardek har ishni bosh qotirib o'ylaymiz. Gapga ham biz chechanmiz. Topib-topib so'ylaymiz. So'rasangiz, siz kimsiz? Deymiz, baxtli o'g'il qiz. Demak, bu she'rda darak gaplar, undo gaplar, so'roq gaplar bor. Esingizda bo'lsa, darak gap oxiriga nuqta, so'roq gap oxiriga esa so'roq belgisi, undo gaplarga esa undo belgisi qo'yiladi. Aziz o'quvchilar, topshiriqqa diqqat qiling. So'rasangiz, siz kimsiz? Deymiz, baxtli o'g'il qiz. Misralarining ma'nosini izohlang. Gaplarni o'qing. So'z birikmalarini aniqlang. Yarim kechaga yaqin o'rdakcha bir kambag'al odamning kulbasiga kelib qoldi. Biz mehnat bilan, hunar bilan yashaymiz. Uy jihozlaridan qolgan eng so'nggi buyurasini ham ayamadi. Talat chumchuq bolasining oyog'ini avaylab, ipini yechdi. Mana shu yaqin oradagi qir boshida turuvchi chol boboning bir iti bor. Qiynalgan jonivorlarga, ayniqsa o'zingdan kichiklarga doim yordam bergin. Bu bizning eng birinchi vazifamiz. Hurmatli o'quvchilar, so'z birikmalarini aniqlaymiz. Masalan, yarim kecha, kambag'al odam, mehnat bilan, hunar bilan yashaymiz. Eng so'nggi buyura, chumchuq bolasi, yaqin oradagi, qir boshida turuvchi, chol bobo, qiylangan jonivor, o'zingdan kichiklar. Birinchi vazifamiz kabi so'z birikmalari ishtirok etgan. Berilgan so'z birikmalarini gaplarga aylantirib yozing. Gapning so'z birikmasidan farqini ayting. Go'zal bog',
oq yo'l, eng katta tepalik, jo'shqin daryo, uch xil rang, to'lin oy, yarador qushcha, muqaddas Ka'ba. Namuna. Shahrimiz o'rtasida go'zal bog' bor. Demak, bu so'z birikmalarini gaplarga aylantirib, mustaqil o'zingiz bajarishni unutmang. Dars mavzusi yuzasidan xulosa. Ko'rib o'tganimizdek, nutqimizda gapning maqsadga ko'ra turlarining ahamiyati katta. Gapning ifoda maqsadiga ko'ra turlari nutqimizning ohangdorligi va ifodaliligini ta'minlaydi. Gaplardagi ohangdorlik tinglovchining e'tiborini tortadi. Bolalar, topshiriqlarni qayta ko'rib, puxtalashni unutmang. Takrorlash bilim olishning onasidir. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, bu darsimiz sizlarni befarq qoldirmadi. Sizlar esa bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.